Bormi, yaxshimisiz? Charchamasdan. Hozirgi kunda Abduqodir Husanov Manchester Cityga o'tdi, bilsangiz. Samokatchan bo'ladi. Sizchi, bilasizmi? Nechinchi raqamda o'ynayapti? Voy, ko'rdim. 7 bor edi. Да, 7 bor edi. 0 bor edi. Yo'q, 0 yo'q edi. 7 bormidi? Yo'q. Va, hamma yoqda to'p turibdi. Nima bo'ladi? Mana shu sizlarga to'p. 4mi? Ha, Topolmadim. 45 edi. 5. Charchamanglar. Sog' bo'linglar, rahmat. O'zbekiston qahramoni Abduqodir Husanov Manchester Cityga o'tdi. Xabaringiz bormi? Tushunmadim. Sizda yo'q lekin. Random. 7. Yo'q. Bo'ldim, bilmadim yo'q. Bilasiz? 69 siz? 7. Ha. Yo'q, вообще не знаю. Yo'q, siz emas, aka. Bolalar biladida. Eshitganmisiz? Endi o'ynashni boshlaydi. Yo'q, siz? Yo'q, 45. Charchamanglar. Rahmat. Абдуқодир Хусанов перешел в Манчестер Сити. Под каким номером играет? 45. 45? 45 вроде. Shunaqamidi? Topdingiz. Ha, bu yerdan beri qidiryapmiz. Bu tort sizga. Manga? Ha. Ya, просто ko'pchilik bilmadi, endi faqat qizlardan so'rayapman. Я видела. O'g'il bolalar сразу biladida. Mana bu Yevropa suvi, eng zo'r suv. Pastpuramiz, tabiiy mahsulotlardan bo'ladi. Bu tort ham sizga, Instagramdan belgilab qo'yaman. Suv bo'lsa, viloyatlarda yo'q, faqat Toshkentda. Kerak bo'lsa, viloyatlarga ham доставка qilib beramiz. Charchamang.